Assalomu alaykum. Men yaqinda gilamlarimni Xumdon tozalash cleaning firmasida yuvdirdim. Katta gilam, ancha yosh bolam bor, ancha kir qilgan edi. Mana kirlari umuman qolmagan, dog'lar qolmagan. Oppoq qilib, chiroyli qilib yuvib berishgan. Yana boshqa gilamlarim ham bor, mana yuvib berishdi. Hozir ularni ham solaman. Bu gilamim ancha kir bo'lgan edi, oq bo'lgan tufayli yosh bolam rasvo qilgan edi. Shunga mana hozir soldim, olib kelib berishdi. Juda ham toza. Mana ishlaridan mamnunman. Ulardan tashqari men pletlarni, ko'rpalarni yuvdirdim. Ularni ham tozalab, yuvib kelishgan, alohida paketlar qilib, akkuratni qilib. Men ishlaridan mamnunman. Katta rahmat, ishlariga omad. Bemalol qo'rqmasdan gilamlaringizni topshirib, chiroyli yuvdirsalaringiz bo'ladi. Ishlari uchun rahmat, xizmatlaridan rozi bo'lsinlar. Men roziman. Rahmat.